assalomu alaykum hurmatli talabalar men ichki kasallik proitik kafedrasi dotsenti o'tkur vasirovich zamiyev bugun sizlarga oshqozon va ichak kasalliklari haqida ma'ruzani yetkazib sizlarni diqqat e'tiborlaringizni jalb etmoqchiman avvalambor shuni ta'kidlab o'tish lozimki bugungi kunda oshqozon ichak kasalliklari nafaqat ichki kasalliklar qolaversa butun tibbiyotni dolzarb muammoda muammolaridan biriga aylanib qolgan sababi ularning keng tarqalganligi qolaversa bu kasalliklar hozir yosh o'rta yoshda kishilarni zararlanishi ayniqsa mehnat qobiliyati bor kishilarni ko'proq kasallanishi uni dolzarbligidan darak beradi qolaversa bu kasalliklarning ayrim turlari insonni normal hayot <laughs> izidan chiqarib uni mehnatga layoqatsizlik qilib qolaversa ularning ayrim og'ir asoratlari <laughs> hattoki bemorni <laughs> o'limiga olib keladi shu bilan birga shuni ta'kidlash lozimki sog'lom inson sog'lom turmush tarziga rioya qilish jarayonida sog'lom ovqatlanish jarayonida rioya qilgan holda hech qanday uni simptom belgi bezovta qilmaydi u ovqatlanish jarayonini xuddi e, shu normal holat sifatida qabul qiladi unda hech qanday <coughs> belgilar paydo bo'lmaydi va umuman olganda e, bu jarayon ovqatlanish jarayon ayniqsa och qolgandan keyin ovqatlanish jarayoni insonga ma'lum darajada huzur halovat bag'ishlaydi ammo lekin shunday holatlar mavjudki ayniqsa oshqozon va ichak a'zolari kasallanganda ovqatlanish ovqatlandan keyin ba'zi paytlarda och hollarda bemorlarning e, aytaylik e, nafaqat huzur halovati yo'qoladi qolaversa o'zlarida azobu oqibat belgilari qo'shiladi ularda bir qator noxush simptomlar belgilar paydo bo'ladi xullas bugun biz sizlarga uh, asosiy oshqozon ichak kasalliklari haqida ma'lumot yetkazmoqchimiz ularda kechadigan asosiy simptom va sindromlar haqida gapirib o'tamiz oshqozon va ichak kasalliklari juda ko'p u qisilungach kasalliklari oshqozon kasalligi meda osti bezi ichaklar kasalligi ijozatlaringiz bilan mana bugun biz ma'lumotimizda asosiy ko'p uchraydigan va o'sha kasallikda kechadigan asosiy simptom va sindromlarga to'xtaymiz demak bugungi leksiyamiz mavzusi oshqozon va ichak kasalliklaridagi asosiy simptom va sindromlar o'tkir va surunkali gastrit oshqozon va o'n ikki ichak yara kasalligi enterit va kalitlarda klinik laboratoriya va instrumental tekshirish usullari endi oshqozon <coughs> ichak kasalliklarida bemorlarni quyidagi asosiy shikoyatlar bezovta qiladi birinchi navbatda albatta bu og'riq og'riq bu epigastral soatda qorinni yuqori qismida bezovta qiladi bundan tashqari bemorni bezovta qiladigan simptomlar bu ko'ngil aynish qayd qilish yoki qusish deymiz kekirish qorin damlashi ishtahaning va tamni buzilishi ba'zan esa noxush asorat sifatida qon ketish ham uchrashi mumkin bundan tashqari bemorda vaz yo'qotish umumiy hosizlik ham kuzatiladi mana shu ushbu shikoyatlar asosida bemorlarda quyidagi sindromlar ajratiladi bu birinchi og'riq sindromi ya'ni og'riqlarning har xil turlarini yig'indisi dispeptik sindrom medadan qon ketish sindromi alohida o'rin egallaydi va astena vegetativ sindrom tabiiyki insonni turmush tarzi izidan chiqqanda ovqatlanish unga huzur halovat emas balki azobu uquvat oku, bag'ishlanganda albatta uni asabi ham taranglashadi u normal ovqatlanmaydi vu natijada astena vegetativ sindrom yuzaga keladi endi kasalliklarga to'xtaladigan bo'lsak albatta bu bo birinchi navbatda gastritlar gastrit kelinglar bir ta'rif beraylik bu kasallikka gastrit bu oshqozon shilliq qavatidagi distrofik va disregenrator o'zgarishlar natijasida yuzaga keladigan o'tkir yoki surunkali oshqozon kasalligi bo'lib bu, buning natijasida uning sekretor motor evakuator va inkretor funksiyalarni buzilishini olib keladi nima degani bu demak mana shu shilliq qavatning yallig'lanish va distrofik degenerator o'zgarish natijasida oshqozonning asosiy faoliyatiga doir o'sha buzilishlar yuzaga keladi sekretor ya'ni o'sha oshqozon shirasining ajralishi buzilishi kamayishi ko'payishi motor evakuator ya'ni oshqozondan o'n ikki barmoqlikka uh, ovqat massalarini o'tishi va inkritor funksiyalar ya'ni bilasizlar oshqozon ma'lum daraja inkritor xususiyatga ham ega ana endi oshqozonni mana anatomik jihatdan nazar solsak oshqozonni tana qismi mavjud bilasizlar kardial qismi yuqorida pilarik qismi va o'sha o'n ikki barmoqqa o'tadigan joyi pilari qismi va undan keyin o'n ikki barmoq ichak joylashgan bo'ladi aslini olganda surunkali gastrit bu poli etilogik kasallik ya'ni uni keltirib chaqiruvchi omillar no, ham ko'p bular demak birinchi navbatda ekzagen bu uh, ovqatni yetishmovchiligi to'yib ovqatlanmaslik o'z vaqtida ovqatlanmaslik qolaversa uh, sifatsiz ovqatni iste'mol qilish va chekish spirtli ichimliklarni iste'mol qilish nevrotik stress ostida yurish masalan hayajon uh, noxush uh, holatlar hayotdagi kasbiy omillar dori darmonlarni uzoq muddat qabul qilish ya'ni ishlatish deganimiz mana ba'zi og'ir surunkali kechadigan kasalliklarda bemorlar majbur bo'lishadi uzoq muddat davomida bir qator dori darmonlarni iste'mol qilishga aks holda u kishilarni hayotiga ka bu kasallik xavf tug'dirishi mumkin keyingi ikkinchi guruh endogen omillar surunkali infeksiyalar bir qator surunkali infeksiyalar gastrit chaqirishi mumkin endokrin tizimi kasalliklari patologik o'zgargan organlarning refleks ta'siri masalan jigarni refleks ta'siri oshqozonga bo'lishi mumkin metabolik kasalliklar qandli diabet masalan qon aylanishi buzilishi dimlanish natijasida yuzaga keladigan kasallik intoksikatsiya zaharlanish allergik omillar ma'lum bir oziqalarga allergiya uni ko'tar olmaslik masalan qulupnay ayrim kishilarga yoqmaydi gastrit rivojlanishi mumkin endi fursatdan foydalanib mana shu gastritlarda eng asosiy sababchi faktor sifatida bu helikobakter pilorika ko'rsatilyapti man shuni aytish lozimki amerikalik olim Luke Marshall o'z shogirdlari bilan ilk bor bir yil bu e, mikobakteriya haqida ma'lumot bergan e, bo'lishiga e, asosida bu tan olingan 1983 yildan boshlab 13 yil davomida bu tadqiqotlar o'z natijasiga yarasha e, nobel mukofoti bilan mukofotlandi Luke Marshall. hozirgi kunda b gastrit ya'ni eng keng tarqalgan gastritlar asosiy sababchisi e Helicobacter pylori ekanligini o'z tasdiqini topgan endi biz agar tasnif klassifikatsiya to'xtaladigan bo'lsak bu bir necha aytaylik omillarga asosan ə, tasnifga bo'linadi gastritlar birinchi bu etiologik omillar quyidagicha ajratiladi yuqorida aytganimizdek egzogen omillar natijasidagi gastrit o'sha alimentar bo'ladimi u boshqa toksik bo'ladimi endogen omillar natijasida gastrit allergik bo'ladimi demlanish natijasidami ikkinchi bu sekretor funksiyasini holatiga ko'ra bo'linish ba'zi hollarda sekretor funksiyasini saqlanib qolgan surunkali gastrit bunda aytaylik o'sha kislota qolaversa o'sha suyuq shira ajralishi normada ammo yalinlanish yuzaga keladi sekretor funksiyasini yetarli bo'lmagan surunkali gastrit qolaversa sekretor <laughs> funksiyasi oshgan surunkali <laughs> gastrit klinik kechishiga ko'ra bosqichiga ko'ra dekompensatsiya holatidagi ya'ni qo'zish davri kompensatsiya holati ya'ni o'sha qo'zish emas balki ma'lum darajada ayrim mexanizm kompensator mexanizmlar belgilarning ko'rinishi kamayishi remissiya holati nisbiy sog'ayish agar biz eskopiya yordamida morfologik belgilarga baho bersak unda biz morfologik belgilarga ko'ra quyidagi gastritlarni tafovut etamiz bu yuzaki gastrit atrofik gastrit atrofik giperplastik gastrit va giperplastik gastrit ya'ni bu uh, aytaylik bu baho asosan ezo gastroskopiyadan keyin uh, bu morfologik diagnostika o'sha shilliq qavatining holatiga qarab endi agar sababli nuqtai nazardan oladigan bo'lsak biz gastritlarning joylashuviga ham qarab sababiga ham qarab qolaversa uni shilliq qatlamidagi o'zgarishga qarab birdaniga qo'shma bo'linish mavjud birinchisi atrofik bo'lmagan antral gastrit mana shu ko'rib turibsizlar antral gastrit bu eng ko'p uchraydigan b turidagi gastrit ikkinchi mana ko'rib turibsizlar o'rtadagi suratda atrofik autoimmun gastrit oshqozon tanasining difuz gastriti yoki gastrit a turidagi gastrit va nihoyat atrofik pan gastrit a va b aralash gastrit turlari og'ir kechadigan gastrit to'liq oshqozon tanasini zararlaydigan gastrit endi yuqorida aytganimizdek hazm a'zolaridagi bir qator simptomlarni nazarga oladigan bo'lsak asosiy sindromlar ya'ni belgilar yig'indisi birinchi og'riq sindromi ikkinchi guruh dispiptik sindromlar va nihoyat xastana nevrotik sindromiga guvoh bo'la olamiz mana ko'rib turibsizlar og'riqni joylashuvi ikkala suratda ham bemorlar epigastral soha ya'ni kindan kindikdan yuqori sohaga ko'rsatishyapti lokalizatsiya joylashuvi aynan mana shu epigastral sohada bemorlarning asosiy shikoyatlariga to'xtaladigan bo'lsak odatda ovqatdan keyin epigastral sohasidagi tu'mtoq similovchi og'riqga shikoyat qilishadi bundan tashqari ularni kekirish ko'ngil aynishi og'izga yoqimsa yoqimsiz tam kelishi achchiq tam kelishi kuzatiladi bundan tashqari qorin bo'shlig'ida g'uldurash diareya ich ketish qorin damlash meteorizm umumiy holsizlik oyoq qo'llarning gipergidrozi ya'ni ortiqcha terlash endi shikoyatlardan keyin albatta biz bu obyektiv ya'ni ko'zdan kechirganda paypaslaganda aniqlaydigan belgilar bu birinchi o'sha uh, aniqlaydigan narsa bu bemorlarda vazn yo'qotish kuzatiladi ko'zdan kechirganda bu bemorlarning rangparligiga e'tibor beramiz va teri quruqligiga til izini ildizlarni ov qarash bilan qoplanganligi tilning lateral yuzasida tish izlari ko'rinadi qorini paypaslaganda odatda gastritda yumshoq ba'zan qorin damlaganligini aniqlashimiz mumkin epigastral a tipdagi gastritda yoki piloro duadenal b tipdagi gastritda o'sha e, sohalarda palpatsiya vaqtida mahalliy og'riq aniqlanadi b gastritda e, deganimiz e, yuqorida aytganimizdek piloroduadenal soha yalig'lanadi va o'sha d yaqin soha bo'yicha shu ozgina epigastriya o'rta chig'izdan og'riq zonasi unga siljiydi diagnostikada eng informativ bugungi kunda usul bo'lib o'z ichida maqsadli biopsiya va kislotalikni aniqlash vazvani qamrab olgan gastrobioskopiya e, hisoblanadi to'liq nomlasak ezofago gastro duodeno, fibroskopiya ya'ni bu maxsus asbob ya'ni o'sha moslama yordamida o'sha qizil og'iz bo'shligidan kiritiladi qizil o'ngash, oshqozon o'n ikki barmoqli ichak to'liq ko'rinadigan suratga olingan biapsiya olinadigan imkoniyatga ega bo'lgan apparat mana oddiylarni ko'rib turibsizlar hali biz yana uh, slaydlarimizda zamonaviylarni ko'ramiz mana kv qishloq vrachlar punktda ko'p ishlatadigan oddiy mana shu ambulator sharoitida bu jarayonni bajarish mumkin hech qanday aytaylik uh, maxsus tayyorgarlik talab etmaydi faqat bemor uh, kechqurun yengil ovqat yeyish uh, kerak ertalab ovqat yemaslik kerak imkoniyat bo'lsa kechqurun klizma qilsa maqsadga muvofiqroq bo'lar edi demak o'sha endoskopda biz agar sog'lom insonni oshqozon ayniqsa mana bu yerda ko'rib turibsizlar o'n ikki barmoqqa kirish uchastkasi normal shillik qatlam mana hilikopilori bakteriyasi natijasida ta'siri natijasida rivojlangan gastritda shiliq qatlamidagi o'zgarishlarni ko'rib turibsizlar endoskopik tekshiruv paytida meda shiliq qavatning normal holati normal holati deganda biz o'sha yerda shiliq qatlamni ularni qatlamlarini o'sha aytaylik rangiga e'tibor berishimiz kerak yara mavjudligi yo yo'qligiga e'tibor beramiz sekretsiyani miqdoriga e'tibor beramiz bu yerda ko'rib turganingizdak hech qanday patologik o'zgarishlar mavjud emas ana endi o'tkir gastritda endoskopik ko'rinishga e'tibor bering mana shu shilliq qavatning qatlamini diffuz giperemiyasi qizarganligi va mayda eritematoz zararlanish nuqtalarini ko'rib turibsizlar bu demak gastritdan de darak beruvchi belgi hisoblanadi surunkali no atrofik antral gastrit b turi endoskopik rasm antrum shilli qavatning giperemiyasi yaqqol ko'zga tashlanadi qip qizil sog'lom insonda bunday bo'lmaydi surunkali autoimmun gastritdagi endoskopik ko'rinish a turi ko'rib yuqoridagi e, slaydlarda gipertrofiya e, ko'rsatilgan bo'lsa bu yerda atrofiyani ko'ramiz atrofiyani ko'rib turibmiz bu yerda demak autoimmun jarayon natijasida shillik qatlam atrofiyaga uchragan surunkali gipertrofik gastritda endoskopik ko'rinish minitriya kasalligi qarang xuddi har bitta qatlamlar shilliq qavat qatlamlardi o'lchamini qarang katta katta o'lcham bir <laughs> necha santimetrgacha ko'tarilishi mumkin bu ham bir <laughs> patologik belgidir <laughs> endi yuqoridagi <laughs> xilikobakter pio haqida to'xtaladigan bo'lsak bugungi kunda yuqorida aytganimizdak b gastriti to'qson foiz gastritlar sababchisi mana shu mikrob xilikobakter pilorika uni diagnostikasi juda ko'p aytaylik usullariga asoslangan nafas testi mavjud aytaylik o'sha to'rdan to'li, o'sha oshqozondan shilliq qavatidan biapsiya olish mumkin qolaversa hatto oshqozon suyuqligidan ham aniqlash mumkin ko'ryipsizlar mikroskopik holatini mana katta luminesens mikroskop ostida Helicobacter pilorika tasavvur qilinglar gastritga chalingan 90% insonlarda mana shu suratni ko'rishimiz mumkin mana shu manzara ko'rinadi mana endi bu elektron mikroskop tagida xelikobakter pilorika o'sha atrofdagi osh buni tukka o'xshagan nimalari shu bilan darrov shiliq qavatlarga o'rnashib oladi oshqozonga endi ikkinchi holat oshqozon va o'n ikki barmoq ichakning yara kasalligi bu demak kasallikka ta'rif beradigan bo'lsak surunkali residivlanuvchi ya'ni qaytariluvchi kasallik bo'lib xuruj davrida oshqozon va o'n ikki barmoq ichak shilliq qavatining yallig'lanishi va yara yuzaga kelish bilan xarakterlanadi bu narsa uh, ko'pchilik eshitgan buni asosiy sababchisi helikobakter pilorika helikobakter pilorika nafaqat oshqozon qolaversa o'n ikki barmoqli ichak yara kasalligini sababchisidir helikobakter pilorika u oshqozon shiliq qavatiga o'rnashib uni shiliq qavatining birinchi qatlamini buzib o'sha uh, oshqozondagi xlorid kislotaning shillik qavati osti joylarga borishiga sababchi bo'ladi natijada xlorid kislotali oshqozon shirasi yara chaqirishga olib keladi albatta bu narsa aytaylik chuqur o'rganilgan hattoki bu holatda bir qator asoratlar yuzaga kelishi mumkin masalan qonashi yarani qonashi u yara o'n ikki barmoqli ichakda joylashishi mumkin yara oshqozondi kichik egriligida katta egriligida joylashishi mumkin qolaversa o'sha helikobakter pilorika eng asosiy patologik u oshqozon shilliq qatlamining himoyalovchi o'sha qatlamni buzadi natijada o'z tarkibidan mutsinaza fermentini chiqarib o'sha shilliq qatlamni saqlovchi mutsin moddasini parchalab tashlaydi mutsinaza mutsinni parchalab oshqozon shirasiga ayniqsa ash xlorga xlorid kislotaga shilli qatlam ostiga yo'l ochib beradi natijada ma'lum vaqtdan keyin yara kasalligi yara rivojlanadi endi mana shu mexanizmga e'tibor beradigan bo'lsak ko'rib turibsizlar yuqorida shilliq qatlam sog'lom qatlam mana shu birinchi slaydda ko'rganingizdek birinchi suratda helika bakter pilorika oshqozon shilliq qatlamini buzib shilliq qatlam ostiga o'tadi u uchun uncha qiyin muammo emas nega deganda o'sha ajratadigan mutsinaza fermenti o'sha mutsin moddasini parchalab tashlaydi keyinchalik asta sekin bu yerda bir qator kimyoviy jarayon yuzaga keladi karbamidni paydo bo'lishi o'sha uh, kislotalar ta'siri yarani boshlang'ich bosqichga olib keladi natijada yara shakllanib to'liq o'sha o'zining tubi devorlari uh, klassik shaklga uh, yara shakllanib oladi asosiy sabablarga keladigan bo'lsak yara kasalligini ta'kidlash lozimki yuqorida ham bir necha marta aytib o'tdik birinchi bu mikrob xilokobakter pilorika mana shu hilikobakter pilorika ochilguncha ko'p hollarda vrachlarimiz ham har xil davolash sxemasini aytaylik taklif qilib bemorlar yillar davomida azob oqibatlar aytaylik ostga yurib qolaversa ko'p hollarda ular operatsiyalarga operatsiya qilinib jarrohlik amaliyoti bajarilib oshqozonni yarmi kesib tashlab uchdan ikki qismi kesib tashlanib ana shu mikrob va unga qarshi dori vositalar topilgandan keyin mana bugungi kunda oshqozon yara kasalligini prognozi ancha yaxshi agar bemor to'g'ri parhezga rioya qilsa qolaversa to'g'ri dori muolajalarni qabul qilsa fizioterapevtik aytaylik muolajalar qabul qilinsa yuz foiz hollarda davolanib ketadi albatta asoratlar bo'lmasa birinchi o'rinda xerikobakteri pilori deyilgan bo'lsa ikkinchi o'rinda bu dori darmonlarni me'yorsiz qabul qilish ba'zi hollarda noilojlikdan masalan o'sha yurak qon tomir kasalliklari bo'ladimi qolaversa tizimli qizil yuguruk bo'ladimi rematoid artritmi onkologik kasalliklarmi qon kasalliklarmi unda biz ko'rishimiz mumkinki bemorlar o'sha steroid preparatlar steroid bo'lmagan yallig'lanishga qarshi dori vositalari aspirin sulfanilamidlar va boshqa dorilarni majbur qabul qilishdi ular albatta bir qator asoratga olib keladi shu jumladan oshqozon yarasini chaqirishi mumkin yana bir holat e, ayrim kishilarda patologik gipersekretsiya uchraydi ya'ni oshqozon shirasi ko'p ajraladi shu ham albatta va aralash etiologiya ya'ni aralash etiologiya deganda ham dori darmonlar ham hilikobakteri va albatta shu bilan birga mana shu u yerda aytaylik nafaqat sabab sifatida o'sha bemorlarga oshqozon muhitiga ta'sir etuvchi omillar ham mavjud bu ekologik omillar ekologik atrof muhitni aytaylik ekologik musaffoligi hech qanday kasallik chaqirmaydi ekologiyasi buzilgan muhit albatta ta'sir qo'ya qyilmay qolmaydi psixo emotsional stress ya'ni asabiylashish albatta bu sabab sifatida zararli odatlarni ham nazarga olish kerak bu spirtli ichimliklarni iste'mol qilish tamokularni iste'mol qilish chekish va bitta narsa haqida aytib at o'tishimiz lozim bizni region bizni hududga xos bo'lgan o'sha nosvoy nosvoyni zararini bir nechta e tadqiqotlar isbotlab bergan aynan o'zimizni samarqand tibbiyot institutining olimlari isbotlab berganki surunkali nosvoy iste'mol qilish nafaqat aytaylik og'iz bo'shligiga qolaversa og'ir bo'shlik rak kasalliki sifatida e, sabab sifatida isbotlangan qolaversa oshqozon yallig'lanishi ayniqsa oshqozon yara kasalligi o'n ikki barmoqli ichak yara kasalligining sabab sifatida ko'rsatilib isbotlangan alimentar omillar ya'ni e, nosifat ovqatlarni qabul qilish o'z ovqat vaqtida ovqatlanmaslik e'tibor bergan bo'lsalaringiz mana ko'chalarda hamisha mana shu xotdoq shourma har xil shubhali somsalarni sotuvchilar uh, buni tarqatib yurishadi mana shu bu fast food deyiladi ya'ni o'sha quruq ovqatlanish yoki o'z vaqtida ovqatlanmaslik mana nonushta işte, tushlik kechki ovqat emas ba'zi mana shu jumladan uzr so'rayman ayrim talabalarimizda ham bu hol bor ertalab nonushta qilmasdan yugurib kech o'rnidan turib darsga borish natijada oshqozon shirasini chiqaradi lekin demak oshqozonni egasi aldaydi ovqat bermaydi natijada bir marta ikki marta uch va to'rt marta avval gastrit keyin yara kasalligi paydo bo'ladi noqulay meteorologik omillar ma'lumki mana bugungi kunda o'z isbotini topgan uni ikki barmoqli ichak yara kasalligi kuz kech kuz va erta bahorda ko'p kuz qo'zg'aydi buni ham ta'siri ma'lum isbotlangan endi oshqozon va uni ikki barmoqli ichak yara kasalligi tasnifiga keladigan bo'lsak klassifikatsiya shuni ta'kidlash lozimki avvalambor uni joylashishi bo'yicha taqsimlanadi oshqozon yarasi oshqozonda joylashgan o'n barmoqli ichak yarasi bu joylashuviga qarab o'n barmoqli ichak yarasi oshqozon va o'n barmoqli ichakda yaralar birdaniga kechishi ham mumkin yaralar soni bo'yicha bitta va bittadan ziyod ko'p yara shunday holat ham mavjud oshqozonni o'zida ikkita uchta yarasi bo'lishi mumkin yarani o'lchamiga qarab ya'ni diametri kichik yaralar diametri nol besh santimetrgacha o'rta yaralar nol beshdan bir santimetrgacha katta yaralar biru o'ndan bir ikkiyu o'ndan to'qqizgacha ну savol tug'ilishi mumkin undan kattasi bormi odatda bilasizmi bundan kattasi bo'lishi mumkin albatta lekin ungacha ulgurmaydi rivojlanishga teshiladi penitratsiyaga uchraydi rakka aylanishi mumkin endi oshqozon sekretsiya darajasiga bo'yicha sekretsiya ko'payishi bilan kechadigan yara kasalliklar normal sekretsiya va kam miqdorda sekretsiya bilan kechadigan yara kasalligi kuzatiladi bosqichiga qarab qo'zg'alish ya'ni qo'zish davri va remissiya nisbiy sog'ayish davri endi asoratlarda boy kasallik yara kasalligi quyidagi asoratlar mavjud bu qon ketishi oshqozonni teshilishi perforatsiya deyiladi oshqozonni boshqa a'zo yo charviga teshilishi penetratsiya deyiladi va o'sha o'n ikki barmoqli ichakka oshqozonni o'tish qismi pilorikda yara uh, uzoq muddat davomida rivojlangan yara natijasida chandiq hosil bo'lib o'sha tirqishdi torayisha natijada ovqat oshqozondan o'n ikki barmoqli ichakka o'tishi juda qiyinlashadi bu holat uh, stenoz deyiladi uh, stenoz stenoz va nihoyat xavfli asoratlardan biri bu yarani asta sekinlik bilan yomon sifat o'smaga rakka aylanishi bu jarayon malignizatsiya deyiladi malignizatsiya agar klinikaga e'tibor beradigan bo'lsak yara kasalligining asosiy sindromlari bu albatta birinchi o'rinda og'riq og'riq ko'pincha ovqatlanish bilan bog'liq bu ovqatdan keyin bo'lishi mumkin och qorinda bo'lishi mumkin tunda bo'lishi mumkin ertalab bo'lishi mumkin kechqurun bo'lishi mumkin mana shu to'g'ridan to'g'ri to'qson foiz ovqatga bog'liq og'riqlar ikkinchi guruh shikoyatlar sindrom dispeptik bu kekirish kekiri va kekirishdi aytaylik ay e, har xil bo'lishi mumkin masalan nordon tam bilan kekirish ba'zan yaqinda iste'mol qilgan ovqat massasi bilan kekirish e, masalan bundan tashqari ba'zan kekirganda ikki uch kun oldin iste'mol qilgan ovqat qoldig'i chiqishi mumkin bu yuqorida aytgan pilorostenozda uchraydi keyingi shikoyat dispeptik bu qusish mana qusish va ko'ngil aynish odatda ko'ngil aynish qusishdan oldin kechadi uzoq muddat davomida va keyin qusish kusuş bo'ladi qusishga e'tibor beradigan bo'lsak qusishni ham o'ziga yarasha turlari mavjud ovqatdan keyin darrov qusish bu oshqozon yarasidan darak beruvchi oshqozonni tanasi yuqori qismidan darak beruvchi belgi ba'zan bemorlar sun'iy qusishni chaqirishadi og'riqni kamaytirish uchun qolaversa mana shunday holat ba'zi hollarda qusish massasida uch to'rt kun oldin iste'mol qilgan ovqat qoldiqlarini ko'rishimiz mumkin bu holat ko'pincha p uchraydi yana bir belgi yara kasalliga xos bu spastik ich qotish bemorlar ikki uch kunda bir e, ich o'tlariga shikoyat qilishadi ichi o'tishida qabziyat xos yana uchinchi guruhdan e, aytish oldin albatta bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak bu oshqozondan qon ketish bu og'ir asorat hisoblanadi astenonevrotik asabiylashish albatta ovqat yeyolmasa bemor ovqat huzur halovat emas balkim azob oqvat bag'ishlasa unga ovqatdan keyin albatta uni asabiy taranglashadi uning ruhiy holati o'zgaradi depressiya tushadi egotsentrizm o'z o'zini bilish ba'zi bemorlarda namoyishkorlik yuzaga kelishi mumkin o'zini mana shu kasallanishni ko'rsatish meteoroligik omillarga yuqori sezuvchanlik masalan ayniqsa bu holatni biz Uh, ilk bahor kechki kuzda kuzatishimiz mumkin asosiy buni belgilovchi holati biz o'n ikki barmoqli ichak yarasi kasalligida shu oylarda qo'zg'alishni kuzatamiz anamnistik ma'lumotlar anamnistik ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak agar yuqoriga aytganimizdek oni ikki barmoqli ichak yaralar kasalligida og'riqni mavsumligi ko'proq kuzatiladi ya'ni bemorlar mana shu erta bahor martlarda kech kuz noyabrlarda qo'zg'alish yuzaga keladi ikkinchi bu kasallik irsiyatga bog'liqligi bilan ham ajralib turadi bu ota tomoni bo'yicha irsiy moyillik mavjud yoki aytaylik mana er xotinda shu otasida yara bo'lsa onasida bo'lsa bolasida bo'lmasligi mumkin otasida yara bo'lgan bo'lsa farzandida yara kasalligida moyillik mavjudligi isbotlangan mana shu farzand sog'lom turmush tarziga sog'lom ovqatlanishga rioya qilmaganda zararli odatlarni zararli odatlarga o'rganganda u albatta unda shu kasallik rivojlanish ehtimoli juda katta yoki yana bir anamnizida qo'zg'atuvchi omillar yoki xavf omillarining mavjudligi qo'zg'atuvchi omillar o'sha pala ovqatlanish dedik zararli odatlar dedik spirtli ichimliklar dedik qolaversa o'z o'zbir necha marta intoksikatsiya o'z biz surishtirganda aniqlaymiz u doimiy ma'lum dorilarni qabul qilishda aniqlashimiz mumkin endi obyektiv tekshiruvga o'tadigan bo'lsa quyidagi ma'lumotlarga e'tibor berish kerak og'riq kuchayganda ko'zdan kechirganda bemor yon tomonda yoki orqasiga oyoqlari oshqozonga bosilgan yoki siqilgan holatda majbur holatda egallaydi sababi u o'zi uchun og'riqni kamaytiruvchi bo'ladi misol uchun mana hozir aytganimizday agar oshqozon yarasi oshqozonni orqa devorida joylashgan bo'lsa u qorni bilan yotadi sababi o'sha kislotali muhit o'sha oshqozon shirastasi kislotasi shirasi yaraga tegmasligi kerak kislota yarani albatta og'rig'ini kuchaytiradi keyin ko'zdan kechirganda albatta tilga e'tibor berishimiz kerak til o'sha mashhur vrach mudrov aytganday bu oshqozon ko'zgisi odatda til nam oshqozon yarasida oq oh, yoki nima qarash bilan qoplangan bo'lib qoplangan bo'lib biz buni kuzatishimiz mumkin yana o'sha o'n ikki barmoqli ichak yarasida ko'proq toza bo'ladi toza bo'ladi biz buni bir necha marta kuzatganmiz zo'rg'ichalar ko'zga yaxshi tashlanadi o'zgarmagan bo'ladi qorinni palpatsiya qilganda epigastrium va megagastriumda sezuvchanlikni oshganligi ma'lum bo'ladi ya'ni paypaslaganda og'riqli nuqtalarni aniqlaymiz patologik jarayoni joylashgan joyida og'riqni bemor belgilab beradi mushaklarni yengil tarangligini aniqlash ham mumkin ayniqsa bemor o'sha qo'zg'alish davrida oldingizga kelgan bo'lsa endi asosiy tekshirishlardan keyin mana shu shikoyatlarni yig'ish anamnezni so'rash qolaversa ko'zdan kechirish paypaslash perkussiya va auskultatsiya qo'shimcha tekshirish usullari laborator va instrumental tekshirish o'sha usullarga e'tibor beradigan bo'lsak umumiy qon tahlili albatta bu ahamiyatga ega qon ketishni istisno qilish uchun umumiy qon tahlilida qon ketadigan bo'lsa gemoglobin pasayishi mumkin yashirin qon ketishni aniqlashimiz najasadni tahlil qilishimiz ya'ni o'sha bemor o'zida qon ketish belgilarini sezmasdan lekin yashirincha ichaklardan qon ketishi mumkin axlatni qora rangi o'zgarish qolaversa o'sha grigersn reaksiyasi orqali o'sha najasadda qon shakli elementi mavjudligini aniqlashimiz mumkin albatta alohida o'rin tutadigan bu yara kasalligida fibro gastroskopiyadir bu usul yuz yani foiz natija bilan yara mavjudligini aniqlab beradi hilikobakter piloriyani aniqlash mana shu hilikobakter pilorika aniqlash ham hozirgi kunda to'qson foiz tasdiqlovchi metodika tekshiruv hisoblanadi bari suspenziyasi bilan oshqozon va uni ikki barmoq ichakning rentgenoskopiyasi yaxshi bilasizlar bari sulfat suspenziyasi eritmasi emas suspenziyasi o'ziga rentgen nurlarni ushlab oladi natijada biz aniq o'sha oshqozondagi manzarani ko'rishimiz mumkin rentgen ostida ph metriya ya'ni o'sha oshqozonni ph muhitini aniqlash kislotalimi ishqoriy muhitmi va oshqozon sekretsiyasini o'rganish ya'ni o'sha oshqozon shirasini olib zondlash orqali va o'shani o'rganish mana ph metriya ko'rib turibsizlar maxsus zond bilan o'sha o'lchanadi va e, o'sha ph odatda e, bu holda biz ko'pincha yara kasalligida kislotali muhitdi ortgan kislotali muhitni aniqlashimiz mumkin mana endi ko'rib turibsizlar bu zamonaviy endoskop ko'rib turganingizda bu yerda nafaqat yuqorida ko'rsatganimizdek nafaqat bitta vrach qolaversa monitorda bu ko'rish mumkin e, manzarani yonidagi vrachlar ham ko'rib e, maslahatlashib e, diagnozga aniqlik kiritiladi sog'lom odamni o'n ikki barmoq ichagining ko'rinishi ko'rib turibsizlar mana hech qanday o'zgarishlari yo'q shillik qatlam e, sal e, qizg'ich rangpar hech qanday yara yo'q eroziya mavjud emas meda yarasining endoskopik ko'rinishiga e'tibor berib uni dinamikasiga e'tibor beradigan bo'lsak yuqoridagi suratda qozish davri qo'zish davri oshqozon yarasi atrofida yallig'lanish vali o'rtada yara tubida oq ok fibrin tolalari ikkinchi ужe bir hafta ikki haftada ba'zan uch haftada sog'ayish davri boshlanadi uh, yara atrofi yarada uh, granitsion to'qima o'sishi yaqqol ko'zga tashlanmoqda yarani chetida o'sha granitsion to'qima joylashgan va keyingi uh, suratda chandig'lanish uh, chandig'lanishni kuzatishimiz mumkin chandig'lanish bu o'sha uh, qo'pol chandiq hosil bo'lishi mumkin shilliq qavatning relyefi va organning deformatsiyasini uh, kuzatilgan -ho, kuzatil holda aniqlashimiz mumkin o'n ikki barmoqli ichak piyozcha qismi deformatsiyasining endoskopik tasviriga e'tibor beradigan bo'lsak biz uh, albatta piyozcha qismida o'n ikki barmoqli ichakning deformatsiya uchragan uzun chizig'i chandiq ko'rinib turibdi e'tibor bergan bo'lsangiz mana shu slaydda buni kuzatishimiz mumkin rentgen tekshiruv rentgen tekshiruvda albatta biz yuqorida aytganimizda o'sha bari suspenziyasi orqali bu amalga oshiriladi o'sha bari suspenziyasi oshqozonga tushganda o'sha yara mavjud bo'lgan joyda u ma'lum chuqurchoq hosil qiladi uni tubiga tushib yaqqol o'sha nima deymiz tokcha sindromi ya'ni o'sha tokchaga kirib joylashganini aniqlash mumkin ko'rib turibsizlar mana strelka bilan ko'rsatgan bu nuqtai nazardan bu yaxshi funksional instrumental tekshiruv keyingi suratda ko'rganimizda yana shu ahvolga nazar tashlasak bo'ladi bari suspenziyasi joylashgan joyi endi asoratlarga keladigan bo'lsak albatta bu birinchi navbatda qon ketish eng xavfli asorat qon ketish bu oshqozon yara kasalligida ancha miqdorda uchraydigan asorat bu shilliq qatlami buzilib yarani usti qoplovchi fibrin to'qima yemirilib qon ketishi qon ketishni darajasi o'sha tomir diametriga qarab aniqlanadi unda katta diametrli qon tomir aytaylik zararlansa kun ko'p va tez qon ketishi mumkin qon qisish bilan kechadi shunga e'tibor berish kerakki oshqozon yara kasalligida qon qisish qon tupurishdan o'pka kasalligidan farqlanadi sababi o'pkada kelgan qon qip qizil ko'pikli bo'ladi bundachi bunda oshqozondan ketgan qon rangi kofe quyqumi qumir o'xshab ketadi sababi qon oshqozon hajmi kichik emas ma'lum vaqt ichida to'planadi oshqozonda va o'sha to'plandan keyin oshqozon devori taranglashgandan keyin qusish jarayoni yuzaga keladi a ungacha esachi qon ma'lum darajada ivish xususiyatiga ega qolaversa o'sha xlorid kislota gemoglobinga ta'sir etib uni sof gemoglobindan o'sha xlorid gematinga aylantiradi o'sha xlorid gematinni rangi qo'ng'ir rang kofe quyqumi rangga o'xshaydi va o'sha qonqusi massalari biz uje o'sha nima desak sof suyuq qon emas qolaversa qon laxtalarini ko'rishimiz mumkin endi penetratsiya penetratsiya deganda bu oshqozon yarrasining atrof a'zolariga masalan oshqozon osti bezi bo'lishi mumkin yoki charvi bo'lishi mumkin ochilishi ya'ni teshilishi ammo oshqozon ichidagi massa oshqozon ichidagi ovqat qoldiqlari erkin qorin bo'shligi emas balki o'sha ma'lum darajada o'sha a'zo o'sha charvi yopib turadi bu ham albatta xavfli narsa lekin mana shu holat keskin og'riqni kuchayish bilan kechadigan holat xavfli holat o'z vaqtida yordam ko'rsatilmasa keyinchalik peritonit ya'ni o'sha e, ichaklarni keyinchalik o'sha kislota bilan ta'sirlashda yallig'lanishi va o'sha aytaylik butun qorinda o'zgarishlar bo'lib peritonit holati yuzaga kelishi mumkin jigarning chap bo'lagiga kirib boruvchi oshqozon yarasi bu ham penetratsiya bu ham penetratsiya ko'rib turibsizlar jigarni chap bo'lagi yetaklayapti eng og'ir asoratlardan biri yarani teshilishi bu perforatsiya yara teshilib oshqozon ichidagi massa erkin qorin bo'shlig'iga to'kiladi va albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi biz bunda bemorlarda og'riqni kuchayishi shu darajaga kuchayadiki og'riqlar bemorlar chidaolmaydi og'riqlarga o'z joyiga o'tirolmaydi hattoki pichoq sanchig'i og'rig'i xanjar sanchig'i og'rig'i deyishadi bu simptom sindromni bemorlar o'z uh, uh, bezovtalanib ularni tekshirganda paypaslash jarayonida qorin shunday tarang bo'ladiki xuddi bir qotgan taxtada paypaslaganda qotgan taxtaga o'xshaydi bemor qorni bilan nafas ololmaydi faqat ko'krak qismi bilan nafas oladi bu agar holatda zudlik bilan yordam ko'rsatilmasa jarrohlik yordami jarrohlik amaliyoti o'tkazilmasa albatta bu e, yomon oqibatlarda hatto bemor o'limiga olib kelishi mumkin keyinchalik peritonit rivojlanish natijasida endi yana bir asorat malignizatsiya mana slaydda ham ko'rib turibsizlar makro preparatda ham ko'rinib turibsizlar ma'lum vaqtdan keyin bu besh yil bo'ladimi o'n yil bo'ladimi o'sha surunkali yara kasalligi o'sha atrofdagi Uh, yara atrofdagi yara ichidagi to'qimalar uh, hamisha o'sha tashqi muhit ta'sirida o'zgaradi morfologi jihatdan ular uh, aytaylik o'zini normal strukturasini yo'qotib atipik shaklga aylanadi va natijada yara rakka aylanadi o'smaga yomon sifat o'smaga aylanadi bilasizlar bu hollarda albatta bunday holatlarni biz bilamiz yaxshi natijalarga olib kelmaydi lekin e, bo'lajak shifokor buni ham bilishi kerakki yara kasalligida ma'lum vaqtda ayniqsa uzoq muddat davom etuvchi oshqozon yoki o'n ikki barmoq ichak yara kasalligida mana shunday asoratni ham ehtimoli bor yana bir asorat bu pilorostenoz ya'ni oshqozonni pilari qismini uniki barmoqli ichakka o'tuvchi qismida agar ma'lum muddatda yara joylashgan bo'lib hattoki u bitsa ham chandiq qolib o'sha tirqish toza torayadi mana ham sxemadan ko'ryapsizlar rengenda ham o'sha bari barispeniya bilan qilingan rengena mavjud ovqat o'tishi avval sekinlashadi keyin keskin kamayadi va nihoyat umuman o'tmasligi mumkin o'sha uchta bosqichi mavjud bu kompensator bosqich ovqat o'tishi uh, aytaylik saqlanadi subkompensator uh, ovqat sal ko'proq iste'mol qilganda aytaylik uh, noxush ovqatlar iste'mol qilganda bemorlarda ovqat o'tmasligi kuzatiladi qusish ko'ngil aynish va bir qator noxush belgilar va nihoyat dekompensatorturi -e, ovqat o'tmay qoladi zudlik bilan yo'lni ochish kerak bu ham albatta jarrohlik amaliyotini talab qiladi endi mana shu kasalliklar haqida gapirib o'tdik ijozatlaringiz bilan qisqacha mana shu ichak kasalliklar haqida ma'lumot beraylik surunkali enterit surunkali enterit bu ma'lum kasallik bu ingichka ichakning polietiologik kasalligi bo'lib unda ingichka ichak shillik qavatdagi yallig'lanish va distrofik o'zgarishlar kuzatiladi bu esa ichak hazm qilish va so'rishni buzilishga olib keladi albatta bu kasallikda surunkali enteritda bir qator o'ziga xos belgilar bor bu ich ketish diareya qolaversa qorin g'uldirash meteorizm qorin damlash va albatta qorindagi og'riq qorindagi og'riq ko'pincha kindik atrofida bo'ladi ba'zan joylashuviga qarab agar ko'proq aytaylik och ichak zararlangan bo'lsa sal yuqoriroqda joylashadi aytaylik yonbosh ichak zararlanganda pastroqqa va o'ngroqqa joylashadi og'riqlar endi yog'on ichak zararlanishi surunkali kalit surunkali kalit kalitis kronika bu yog'on ichakni surunkali yallig'lanishi va distrofik kasalligi bo'lib ko'pincha shilliq qavatning morfologik o'zgarishi va surilishi mator va boshqa funksiyalarni buzilishi bilan tavsiflanadi va kechadi albatta surunkali kalit bu yog'on ichaklarga zararlanish bilan birga kechadigan kasallik bu ham birdaniga butunlay nima bo'lishi mumkin zarrlanish mumkin bu, bu pankalit mana ko'rib turibsizlar slaydda d rasm bilan belgilangan yoki ma'lum kalit qismiga prokta sigmaidi b rasmida ya'ni to'g'ri ichak va sigmasimon ichak yoki aytaylik to'g'ri ichak praktit yoki desenda prokta sigmaidit total bo'lishi mumkin bu zararlanish joyiga qarab simptomatikani ham kuzatishingiz mumkin masalan aytaylik yuqorida aytilgan sigmaidit bo'lsa og'riq chap yon bosh tomonda kuzatiladi va agar total pankalit bo'lsa butun qorin yo'nalishi bo'yicha og'riqni sezishimiz mumkin surunkali kalitga og'riqdan tashqari xos bo'lgan belgilar bu ich ketishi va ich qotishi turiga qarab masalan avval qo'zg'alish davrida ich ketishi xarakterli bo'lsa albatta bu ich ketishi hamvaq emas qo'zg'alish davrida bo'ladi va remissiy davrida ich qotishi ish qotishi u ham ikki xil bo'lishi mumkin spastik va atonik bu ham aytaylik bu patologiya ayniqsa ahamiyatga egaligi Iı, surunkali nospesifik yarali kalit yarali kalit xavf qon ketishi raka aylanishi juda xavflidir mana bu kasallikni ham keyinchalik katta kurslarga o'tasizlar bilasizlar aytaylik bu kasallik mana shunday kechadi. bu diagnostikasiga kolonoskopiya. Kolonoskopiya <coughs> to'g'ri ichak sigmasisqon ichak barcha yo'g'on ichakni qismlarni aniqlashga imkon beradi mana ichaklarni ko'rinishi kolnoskopiyada yoki irigoskopiya rentgen o'sha bari suspenziya bilan vertikal chappa holatda bemorni qo'yib bari bilan rentgen rasmini olish mana shu qisqacha ma'lumot edi İtibarları için rahmet.